Men sizlarga bir narsani aytay. Oq rang baribir oq rangda hech qachon modadan qolmaydigan rang. Buni tan olish kerak. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshi niyat qilib kvartira qilib yurgan bizni kuzatuvchilarimiz. Bugungi manzilamiz Samarqand shahar Mirzo Ulug'bek ko'chasi Korzinka supermarket ro'parasida 5 qavatli uyimizning 5-qavati 3 xonadan iborat bezguruqo'y chiroyli oppoq rangda remontdan chiqqan kvartiramizni videomizga taqdim etamiz. Videomizga like va kanalimizga podpiska bo'lish isdan chiqmaydi degan umiddaman. Azizlarim, ko'rishingiz mumkin, bu bizning zal qismimiz. Mana shunday chiroylikgina oppoq attachentolar qilingan va stroyli mebellarimiz. Televizionimizga ham bitta e'tibor qilib o'tasiz. Xo'p, zalimizdan mana shunday razdvijnoy eshiklarimiz bilan oshxona qismimizga o'tiladi. Ko'rishingiz mumkin, mana shu eshiklarimizni ochsak, xonamiz yanada kattaroq bo'ladi va oshxonamizda ko'rishingiz mumkin, barcha sharoitlari qilingan mana shu stroyli shkaflarimiz, gaz plita, bitishkamizgacha qo'yilgan. Xonadonimizning isitish tizimi polni to'pli-pol va kotyolimiz mana bu yoqda joylashtirilgan ko'rishingiz mumkin. Shahar markazida joylashgan xonadonimiz, bu yoqda gaz va suv kommunikatsiyasidan umuman yo'q va 4 kishiga mo'ljallangan stol suvimizgacha qo'yib ketilgan. Oshxonamizda yana keyingi xonalarga o'tishim bu yoqda eshik ham qo'yib ketilgan. Oshxonamizga chiqqanimizda keyingi xonamiz bu kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda barcha sharoitlar qo'yilgan. Chiroylikgina o'zgacha mebellarimiz, divanimiz, shkafimiz, sinimimizgacha qo'yib ketilgan. Va keyingi xonamiz bu bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Bu yoqdan ham ko'rishingiz mumkin. Mana shunday divanlarimizgacha, shkafimizgacha qo'yib ketilgan. Remontlarimiz ko'rib turgan bo'lsangiz, juda chiroyli remontdan chiqqan. Aytib o'tishim kerak, xonadonimiz 5-qavatda joylashgan bo'lsa ham, mansard qismi bo'lsa ham, tomimiz polni shuma izolyatsiya qilingan. Yomg'ir mavsumida ovozlar eshitmasligiga va tomimiz oqmasligiga 100% kafolat beramiz. Va biz sanuzellarimizga o'tamiz. Azizlar, sanuzellarimiz alohida bu hojatxonamiz va kir yuvish mashinamiz mana shu yerda joylashtirilgan. Bu esa bizning dushvayamiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Bu bizning kirish eshigimiz, xonadonimiz polni yangi yevro montaj qilingan, ko'rishingiz mumkin. Va zalimizga bu yoqdan ham kirsa bo'ladi. Azar ko'rib turibsiz, xonadonimiz juda ideal, yaxshi remontdan chiqqan. Eslatib o'taman, Samarqand shahar Mirzo Ulug'bek ko'chasi Korzinka supermarket ro'parasida 5 qavatli uyimizning 5-qavati, mansardda bo'lishiga qaramasdan patologlarimiz juda baland, 3 metrdan ziyod. 3 xona bezguloqo 71 kvadratdan iborat bo'lgan xonadonimizning narxi $54,000, savdosi bemalol bor. Nasiya variantda ham ko'rib chiqamiz. Azizlar, yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchisiz, pastdagi nomerga qo'ng'iroq qilamiz, bizdan bog'lanamiz. Biz esa yaxshi niyat qilgan azizlarimiz uchun yaxshi variantlar taqdim etishda davom etamiz. Salomat bo'lasizlar.